Hamaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hamda YouTube foydalanuvchilari va Yakat uskanal nashrati obunachilari. Mana bugun Farg'ona viloyati Marg'ilon shahri Qo'shtepada biz. Xudo xolasa, mana shu yerda sizlarga xudo xolasa mana sotiladigan buqamiz bor. Beshkepa mahallasidamiz. Bugungi sanamizga keladigan bo'lsak, 5-aprel hafta kuniga bugun chorshanba. Mana shu obunachilarimizdan mana o'tayam hali sifatli qilib boqib qo'yibdilar. Mana shu buqa sotiladi. Undan tashqari hozir nimalar bilan boqilgan, uni atdenli bir batafsil video qilamiz hozir. Xullas, mana shu buqa sotiladi. Ko'rib turibsizlar, jivoyi taxminan bir tonnani yon beradi. Endi tarozga chiqsa qaytadi. Biz mo'ljallayapmiz, bir tonna mo'ljallayapmiz. Bu olinganiga qancha bo'lganda aka buni? Sigirimizning bolasi bu, dehqonchiligimiz aka. Ha, ha. Hozir 2 yoshdan o'tgan-a bu? Ha, 4 kuray. 4 kuray. Primerna biz 1 tonna mo'ljallayapmiz, baholasi sotiladi mana shu buqamiz. Ay. Aka, bo'lmasa buni narxini aytib beraylik. Endi narxini 45 deyapmiz. Hozir-hozir kami bu. 45 million. Ha. Baholasi. Bo'yi necha chiqadi aka? Bo'yi 1.60 bormi? Shunaqa, 1.60. Siz nechisiz aka? 80 mi? Bir saysan sizsa, yoniga bitta turingchi aka. Bitta odamlar hali nima qilyapsan aka? Abrazeski. O'hayt. A bir 60 dan bor aka. Yalavoratda bemalol kallani ko'taradi. Ana shunaqa. Bir 60 atrofida xullas buqamiz. Hozir bular 45 million oyog'iga aytilyapti. Taroziga taroziga kelishamiz, biroz saqlamizda, xudo xolasa. Taroziga mana kelishtirib beray, xudo xolasa. Qo'sobakalarimiz bo'lsa, ham yo'l yuraveramiz. Bo'laveradi. Xohlasa. Endi qachondan beri sizga yemlanishni boshlagansiz buni, aka? Yudalikdan beri bir chini yeb keladi. Endi mana o'tgan yildan beri qo'shdik. Ha. 1 kilo, 3 kilo, 5, hozir 6 kilo, 5 kilo yeydi. Kunjarani o'zini, ha? Kunjarani o'zini. Muchka beramiz, sho'rxa beramiz, aka. Ha, ha, ha. Silos beramiz shu, xohlasa endi. Undan keyingacha boqib baholasi. Qasimchalik qildik endi, yaxshi kunlar ishlatamiz. Bo'laveradi aka, barakasini bersin. Baholasi. Hozir primerda bir 50 milli atrofida yiyapti-kanda. Ha, shunaqa, kun hisoblovda shu 50 mingga borib qoldi. Ha, bordi. 1000 mi, yarim 1000 mi, ha, baqada. Ammo simental bilan golishtinga chachishgan ekanda bu, ha? Ha, u shunaqa. Sifati ona zo'r ekan, ammo. Baholasi. Ishqovozlar bo'lsa mana. Xudo xolasa telefon qila olasizlar, hurmatli obunachilar, mana. Xudo xolasa turishiga ham kelishilaveradi. Yoki bo'lmasa o'sha taroziga ham gaplashilaveradi. Mana shu ekrandagi nomerlarga telefon qilib bemalol aloqaga chiqib olasizlar. Hammaga omad, sog' bo'linglar.